Apparatimizda ishlatib ko'ryapmiz. Paket bilan to'kar bu. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'shamiz. Beshtada o'chadi o'zi avtobus. Nima pichog'inda bu? Ha, o'rtada ikki kesatdi. Мусор ni olib tashlaydi. Dono-ku. Dahshat qila. Ana endi stakanni ol. Ha, shishmila buni pichoqladimi? Tut, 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 tut. Pichoqlayman. Mana. Mana, mana, keling, keling, apelsin сок iga. Keling apelsin сок iga. Keling. Bos. Mana мусор tushadigan joyi. Мусор tushadigan joyi. Stakanga soling, Orzu aka. Stakan tut endi. Endi quraydi. Ana bitta olib beraydi. Mana o'ntaliga qo'yilgan edi. Tushtali. Sizib qo'yapti. Ya ko'payib ketdi.